Eng ko'p sotiladigan kolonkalarimizdan biri bo'lgan 8231 modelimizni 3 ta dinamiklisi keldi. Xudo xolasa, ko'rishinglar mumkin. 8315 bo'ladi modeli inshaalloh. 90 vattli bo'ladi bu kolonkamiz. Ko'rishinglar mumkin. Juda yaxshi mikrofonlar bilan chiqadi. Bluetooth flex chip ishlaydi. 6000 mAhlik batareyka bilan jihozlangan. 3-4 sutkaga yetadi. Mikrofon xuddi mana shunaqa bo'ladi, chastota ko'rib turadigan. Ikkita mikrofon chiqadi. Mikrofon distansiyalar 30 metrgacha olib keladi. Mikrofonda gapirganda ovoz O'zgartirib beradi. Zo'r. Ovozni o'zgartirib. Narxini videoni oxirida aytib o'tamiz, xudo xolasa. Keltirib ko'rishinglar mumkin. Ovozga baho berasizlar. Asrasin Xudo. Svita muzikalarni har xil qilib ishlatsa bo'ladi va o'chirib qo'ysa ham bo'ladi bemalol. Yutganimiz 6 mAhlik batareyka, yonboshlari кожа li bo'ladi kolonkamizni. Xudo xohlasa, заказ qilaverasiz, tarjima biz доставка O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Bizda bo'lib to'lash xizmatimiz ham bor. Alif Mobi ilovasi orqali 4 oyga bo'lib beramiz. Ekran nomerlar bo'ladi, tushunmagan joylarimizda bemalol savol bersanglar, inshaalloh qo'ldan kelguncha maslahat beramiz. Birgina sening omadsiz kunlaring cho'zilyaptimi?